Mehmon kutganda qo'yiladigan somsa. Ishimizni margarin bilan unni крошка qilib olishdan. Крошка bo'lgan massamizga tuzli suv ham qo'shib, xamir qorishni boshlaymiz. Umumiy hisobda 600 grammcha un ketadi. Tayyor xamirimizni 15-20 minut холодильник ka tindirishga yuboramiz. Ungacha начинка ga o'tamiz. Начинка m uchun birinchi bo'lib farsh bilan piyozni ziravorlar bilan qovurib oldim. Ozginchagina suv solib, 15-20 minutga dimlab qo'yamiz. Bemalol pishishga ulguradi. Tingan xamirimdan 20 ta zuvalacha chiqdi. Bu degani 20 ta. Ichidagi начинка si uchun qovoq, piyoz, tuz, shakar, murch yaxshilab aralashtirib olamiz. Xuddi videoda ko'rsatilgandek tugib, 180-200 gradusda 25-30 minut духовка ga yuboramiz. Esingizga tushdi, o'sha Chorsudagi mashhur qovoqli ustidagi начинка si bor somsa-ku, shunaqa yaxshi ko'raman, qizlar. Pishishi bilan ustiga sariyog' surib, salofan paketda yarim soatga o'rab qo'yamiz. Farshli начинка mizni ustiga qo'yib, achchiqini qizil souslar bilan iste'mol qilamiz. To'xtang, to'xtang, yurakchani bosib qo'ying, ko'nglim ko'tariladi, bilasiz-ku. Mazasi gap bo'lishi bilmas. Olinglar.